Assalomu alaykum kichik do'stlar. Men bilan birga shakllarni o'rganishga tayyormisizlar? Bu bo'lsa shakllarni to'shiydigan yuk mashinasi. U intayin avaylab ketyotidi. Voy, apla. O oldidagi qizil kupni ko'may qoldi va shakllar yerga chechilib ketdi. Biz bu yuk mashinasiga yordam qilib shakllarni tepishib beramdik. Qani boshlaylik. Bir kvadrat. To'g'ri. Kvadrat joyini intayin tepib oldi. Bu bo'lsa bir yulduz. Yulduzning joyi qayerda? To'g'ri. Yulduzmi joyini tepib oldi. Keyingisi bo'lsa bir tiktut bulongdek qiladi. Voy, hatto azroq piqiraq. To'g'ri. Tiktut bulongmi joyini tepib oldi. Bu yerda nima yo'q-ya? Bu yerda bir uch bulong. Uch bulong qayerda? Mashinaning ostiga kirib olgan ekan. Kela. Wow, uch bulongmi joyini tepib oldi. Endi biz chambarni topsak bo'g'udak. Chambar qayerda acaba? Mana. Chambar bu yerda ekan. Jumlab o'zining joyiga chiqsin. Endi yurak. Yurak. Xata. O'zining joyida turishing kerak. To'g'ri. Bu nimadu? Bu bir romba shaklda qiladi. Voy, biz ko'rib qoldik bu nima uni. Dal bu shu. Qani, senmi joyiga chiqqin? Bu bir romba shakl. To'g'ri. Endi hamma shakllar joyiga tizilib bo'ldi. To'xtanglar. Yana ozroq ham qolganda qiladi. Bu yerda ellips shakl. Ellips, yeshil ranglik ellips. Voy. Joyingga chiq. Yo'q, u oyning joyi. To'g'ri. Endi qaysi shaklni qo'ysak bo'lar? Ay, sakra. Yo'q, yana bir piqra. To'g'ri. Keyingi shakl bo'lsa 5 taraflik. 1 2 3 4 5. Umi joyini tepib oldi. Endi bu nimadu? Bu o'qdek qiladi. Yo'q. Yantoy etishing kerak. Yo'q, o'ng'a. To'g'ri. O'qmi joyini tepib oldi. Endi mangsoq bo'ladi. Kayni shikki yipilmaganda qiladi. Endi yipildi. Alag'a mana.